hokimimiz iqtisodiy xavfsizligi va tashqi savdo aylanmasi barqarorligini ta'minlashga mas'ul bo'lgan bojxona xizmati xodimlari ham sarhadlarda tunu kun xizmat olib borishmoqda. Ammo ayrim shaxslar borki, ular shunday sinovli kunlarda davlatimiz va xalqimizga har tomonlama ko'mak berish o'rniga to'lovlardan qochish maqsadida bojxona xodimlariga pora taklif qilish evaziga o'zining qing'ir rejalarini amalga oshirishga urinishmoqda. Xususan Surxondaryo viloyatida uyushgan jinoiy guruh qo'shni davlatdan yurtimizga olib kirilishi rejalashtirilgan yirik miqdordagi sigaret mahsulotlari yuklangan avtotransport vositasini hujjatlarda go'yoki yuksiz holatda ko'rsatib, viloyatning Gulbahor chegara bojxona postidan o'tkazish evaziga bojxona xodimiga 10500 AQSh dollarini pora tariqasida taklif etgan. Ammo bojxona xodimi o'z xizmat burchiga sodiq qolib, Davlat bojxona qo'mitasi raisiga yozgan bildirgisi asosida zarur tezkor choralar olib borildi. Shu tariqa 2020 yil 12 aprel kuni Davlat bojxona qo'mitasi va Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida qiymati 20 milliard so'mdan oshiq bo'lgan tamaki mahsulotlarining noqonuniy ravishda olib kirilishiga chek qo'yildi. Tezkor tadbirda qo'shni davlatdan kirib kelgan fuqarolardan biri boshqaruvidagi yuk avtotransport vositasi Termiz tumani hududida to'xtatilib, ko'zdan kechirildi. Natijada avtotransport vositasi yukxonasiga joylashtirilgan konteyner ichida qonuniy olib kirilganligini tasdiqlovchi bironta ham hujjatlari bo'lmagan 749900 qutti Golden Club nomli sigaretlar borligi aniqlandi. Mazkur tamaki mahsulotlarini chegara bojxona postidan sezdirmay olib o'tish uchun haydovchi hujjatlarda yuk avtotransport vositasini go'yoki bo'sh holatda deb ko'rsatish maqsadida mazkur postda xizmat olib borayotgan bojxona xodimlariga 10500 AQSh dollarini pora tariqasida taqdim etgan. Tezkor tadbir davomida ushbu jinoiy rejani tuzishda ishtirok etgan va uni amalga oshirish maqsadida qulay fursatni kutib Surxondaryo viloyatida yashirinib yurgan jinoiy guruhning qolgan 4 nafar a'zolari ham qo'lga olindi. Shuningdek, bojxona xodimi bilan kelishuvga erishishda vositachilik qilgan fuqaro ham o'zining yashash xonadonida ushlandi va vositachilik qilganligi evaziga haydovchi tomonidan berilgan 5400 AQSh dollarini tezkor tadbir ishtirokchilariga taqdim qildi. Eng achinarlisi shundaki, agar ushbu jinoiy guruh a'zolarining rejalari amalga oshsa, davlat byudjetiga 11 milliard 349 million so'm miqdorda bojxona to'lovlari o'tkazilmay qolishi mumkin edi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Davlat bojxona qo'mitasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 182 va 211 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tegishli tergov organiga yuborildi. Lekin men Farg'ona viloyati Qo'qon shahar istiqomat qilaman. Familiyam Jura bo'lib, ismim Ulug'bek Avazbekovich. Mana shu bo'lib o'tgan suddan, sud hukmidan noroziman, chunki menga sud hukmi bo'yicha 4 yil 1 oy 24 kun damashni arestam berishgan. Lekin men o'zimni aybdor deb hisoblamayman. Chunki men sud zalida ham aytganman, men hech qanaqangi pora ham berganim yo'q, nima ham qilganim. Chunki hamma dokumentlari men original dokument bo'lgan. Shu sudda gapirganman. Endi tergov vaqti bosim bo'lgan, boshqa bo'lgan. Endi uni yaxshi tushunasizlar. O'sha bosim orqali men sudda ham aytganman, qo'l qo'ymoq degan joyimga ham sud zalida ham aytganman, majburiy qo'l qo'ydirishga. Shuna voqealar bo'lgan. 2020 yil 12 aprelda O'zbekiston chegara hududiga Termizda Gulbahor postiga kirib kelganman yuki bilan, dahabda mashinada. Shunga yuklangan sigaret mahsulotlari bor edi. Kirib kelganimda postda hamma nazorat qilishdi, tekshirishdi, bu qilishdi. 1 soat, 1.5 soatdan oshiq vaqt ketdi. Shundan keyin menga chora degan, elektrik chora degan inson keldi. Kelib turib, tamojna boshlig'i chaqiryapti dedi. Keyin tamojna boshlig'ini yoniga kirdim. Assalomu alaykumdan keyin tamojna boshlig'i menga birinchi bergan savoli: "Pul qani?" dedi. "Pul mashinada" dedim. "A, pulsiz kirmaydi-ku" dedi. "Pulni olib keling" dedi. "Yaxshi" dedim. Mashinaga chiqdim. Kelib, mashinadan pulni olib keldim. Keldim. Xonasiga kirdim. Xonasiga kirgandan keyin Alibek bilan Zohid taniysizmi dedi. "Ha, taniyman" dedim. "Yaxshi" dedi. Keyin shunda menga yana ortiqcha savol berib turadi. Men aytdim, menga dedim, sxema mashru deklaratsiya, mana hamma dokumentlarimni ko'rgan bo'lsangiz dedim. Qayerda registratsiya qilinadi deganimda, menga shu nima, tamoji terminalda qilinadi. Bir yangi shopir ekansiz, bilmaysizlar dedi. "Ha, shunaqa yangi shopirman" dedim. Keyin shunda keyin o'sha odami, chora degan odami tamojna chorshanba yetdi odami, aytdiki, unga qaradi o'sha inson chora, aytdiki, "Abax, shopir ish narsani bilmaydi, shopir ish narsadan xabari yo'q" dedi. Buni zapislari ham bor, o'sha tergovda eshittirilgan. 10500 dollar bo'ladi dedi. Men 10500 dollar yonimda 17000 dollar qo'ydim, mashinadan olib kelgan pulni qo'yganimda nechi pulni so'radi, 17000 dedim. "Shopir bilmaydi, ish narsadan xabari yo'q" dedi. Men tushunganim yo'q, nima to'g'risida gapiryapti, nima yo'q. Bu tamojna boshlig'i bilan.
chora, buni ham ismi chora. Chorshanba yo'q chora. O'sha vaqtda mayor edi, adashmasam. Вот, keyin u ikkovi bir-biriga qaratdi, o'shanda keyin takroran bu aytdi, shopirish narsadan xabari yo'q, narsa bilmaydi dedi. Yaxshi dedi. Shu bilan 1500 dollar stolni ustiga qo'ydim. Chiqib ko'ring dedi. Xonadan chiqdim, tashqariga turganimda o'sha mashina tekshiruvchi yana bitta xodim keldi. O'sha ayonda keyin o'nidan chorshanba yo'q chora o'sha tamojda boshqa o'nidan qaraganda imini o'sha xodim deyonda men yana so'radimki, boshladim, hujjatlar qayerda qilinadi deganimda, hujjatlar terminalda qilinadi. Sopravojeniye esa sopravojeniye o'zim ham bitta xodimim bilan bo'ladi. Yaxshi, xarasho dedim. Shundan keyin men mashinaga chiqdim, mashina posti boshqa inson bo'lmagan, doktorlardan o'tganman. Yo'lda bir postdan chiqqimdan keyin hali o'sha chora degan chiqdi yonimga, elektrik chiqib, o'sha qolgan pulni menga bering dedi. 6,5 ming dollar unga berdim. Nima sababdan u so'radi, nima yo'q, endi bir kun oldi menga o'sha nima sherigimni so'raydi, mendan qarz so'rayapti, shunga aka berib yuborasiz, men keyin siz bilan nima qila olaman. Yaxshi dedim. Chiqdi, undan men shunaqa xabarim yo'q. U yo'lda bir 3-4 kilometrdan keyin tushib qoldi. Men yana dalchi ketib turganim 10 kilometrdan keyin men to'xtatishdi ge xodimlar. Ge xodimlar to'xtatdi. Salom alaykum. Va alaykum salom. Hujjatlar aka dedi va terminal nimadan tamojadan chiqib kelyapman, mana haydovchilik guvohnomamni. Qolgandim yuk hujjatlari hammasi tamojna sopravojeniye qilib olib ketyapti. Shu vaqtda sopravojeniye mashina yo'q bo'lib qoldi. Shu vaqtda men u geyi xodim bilan gapirib turganimda mashinani passajir tomonidan bitta maskali xodim tashlandida yerdan geylarni o'rniga maskali xodim mashinani sug'urib oldi. Yerga tepalashdi, mayli. Nima bas. Qo'limga sraz narushnik soldi. Men aytdim, nima bo'lyapti? Sen menga labiga qo'lini qo'yib jimlik ishorasini bildirib jim turing dedi. Keyin ro'parada bitta Nexia'ga tiqishdi. Nexia'mi deb esimda yo'q. Vot, shundan keyin kameralarni olib kelishdi. Kamera u bu kontrabanda keldi, esimda bolalari keldi. Shu xavfsizlikdi kelib. Mashinada nima bor? Mashinada sigaret mahsulotlari bormi? Hamma hujjat bor. Hujjatlar kimda? Tamojnani boshlig'ida. Qani u bilmasammi ketib turadi, terminalga ketyapti. Terminalga yana 15 km bor. As birinchi bor o'tyapsizmi? Birinchi bor. Yaxshi, shundan keyin mashina orqasini ochib bering. Orqasini ochdim, ko'rdi, plombali nima turibdi. Yaxshi deyishdi. Shu bilan endi men qo'limda endi video qilib turganda narushnik yechdi, videoni to'xtatgandan keyin narushnik urdi, mashinaga tiqishdi. Mashinasi bir terminalga olib bordi. Men bu terminalga ketyapmiz dedim, terminalga kirdik. Kirgandan keyin plombani buzishdi. Plombani buzib, ichida sigaret mahsulot ko'rishdi. Har bitta 10-20 korobka, 30 korobkasini buzishdi. Ko'rdiki, haqiqatdan sigaret nimasi, hammasi dokumentalni edi. Keyin men aytdim, invoice bo'yicha ham, boshqa hujjatlar bo'yicha ham hamma dokumentlar o'sha tamojna boshlig'iga berilgan dedi. Shundan keyin erta 1-2 soat nima bo'lib, videosyomka qilgandan keyin tamojna nima boshqarmasiga olib borishdi. Meni alohida xonaga qo'yib qo'yishdi. U kechga yaqin keyin milliy xavfsizlik nimasiga olib borib tiqib qo'yishdi. Milliy xavfsizlik nimasida keyin o'sha yerda bo'ldik. O'sha tergov bo'ldi. Tergovda tergov jarayonida pora bergansan deyishdi. Lekin men pora u insonga pora bermaganman. Men O'zbekistonga kirdi chiqdiga to'lovni qildim deb o'ylaganman. Vot, endi sudda sud bo'ldi. Sudda ham aytishdi. Tergovda pokazaniya sudda pokazaniya ham bir xil. Men hech qanday unga pora sifatida pul berganim yo'q, faqat men nima berganman. O'zbekiston kirdi chiqdi. Endi o'tdiki dokument falchivka deyishdi, xavfsizlikda boshqa deyishdi. O'sha tergovchilar dokument toza, chunki men Qirg'izistondan o'tib kelyapman chegaradan, Tojikistondan o'tib kelyapman chegaradan. Falchivka bo'lganda dokument meni o'sha yerda yo Qirg'izistonga, Tojikistonga olib kirib qo'yishardi. Vot, o'sha vaqtda endi pandemiya vaqti bo'lgani uchun nima Turkmaniston nimasi chegarasi bekidi. Men endi o'shanda ham aytdim, menga через Toshkent yo'nalish qilib berasan. Через Toshkent nima bo'lsa chiz Rossiya mana shu yukni Eronga olib chiqib olib borib bermoqchi edim. Shu xolos mani man. Bo'lib o'tgan voqea shunday bo'ladi. Aytganchalik yana bir narsa qolib ketdi. Shuning orasida man o'sha 17 ming dollar qo'ygandan keyin mani mashinam ichida yana 23 ming dollar pulim bor edi. Buni man qarz sifatida bitta insondan olganman. U inson mandan tribut qilayotibdi bu pullarni 40 ming dollarni. Vot, o'sha 40 ming dollarni ham davlat nimasiga, musodarasiga o'tkazib yuborgan. Shunaqa nima bo'lgan. Uni ham o'sha sud zalida aytilgan.